Qizlar, har xil variantda brilliant fasonlar, brilliant kopiyalari, oltinni kopiyalari kelib turibdi. Bugungi kelgan zakazlarimizni bugun обзор ni uyda olyapman, qizlar, do'konga ertaga beraveraman. Bilasizlar, hamma vaqt do'konda обзор qiladi edim. Bugungi posilkalarimiz kech keldi, shuning uchun uyda обзор qilyapman. Mana, hammasi tilla emas, tilla kopiya. Ko'p odam yozadi, oltinmi bu deb. Oltin emas, qizlar, oltinni kopiyasi, probalari bor. Zakazlarni Telegram orqali zakaz qilsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Qoraqalpoqni ichi taksilardan viloyatlarga pochta orqali доставка chiqarib beramiz. Bir umr yuvib yuvib taqiladigan taqinchoqlar bular.